kasallanış ko'rsatkichi Amerika Qo'shma Shtatlarida yuqori darajada qayd etilyapti. Oxirgi bir kunni o'zida ushbu davlatda 27300 dan ko'proq bemorlar ro'yxatga olingan. Shunday qilib Amerika Qo'shma Shtatlarida koronavirus kasalligi bilan ro'yxatga olingan bemorlarning umumiy soni 1 million 188 mingdan ortiqroq. Kasallanish darajasi Rossiya Federatsiyasida ham yuqoriligicha saqlanib turibdi. Ushbu davlatda oxirgi bir kunni o'zida 10700 dan ko'proq bemorlar ro'yxatga olingan. Shunday qilib Rossiya davlatida ro'yxatga olingan bemorlarning umumiy soni 134 mingdan ortiqroqni tashkil etyapti. Hurmatli yurtdoshlar, Qozog'iston Respublikasida 3920 holatda, Qirg'iziston Respublikasida 795 holatda, Tojikiston Respublikasida 128 holatda koronavirus kasalligi ro'yxatga olinganligi ma'lum bo'ldi. Hurmatli yurtdoshlar, O'zbekiston Respublikasida koronavirus kasalligi bilan ro'yxatga olingan bemorlarning umumiy soni 2160 nafarni tashkil etyapti. Ushbu bemorlarning 1319 nafari to'liq sog'aygan va reabilitatsiya markazlariga o'tkazilgan. Sog'liqni saqlash vazirligi taqdim etgan ma'lumotga ko'ra, respublika bo'yicha davolanayotgan 830 nafar bemorning 10 nafarini ahvoli og'ir, 1 nafarining ahvoli o'ta og'ir deb baholanyapti. Hurmatli yurtdoshlar, O'zbekiston Respublikasida karantin tadbirlari davom etyapti. Hozirgi vaqtga kelib respublika bo'yicha 56 mingdan ko'proq fuqarolarimiz karantin muddatlarini o'tayapti. Ularning 13 mingdan ortiqrog'i statsionar sharoitida, 42 mingdan ortiqrog'i uy sharoitida karantin tadbirlari bilan qamrab olingan. Karantinda bo'lganlar va murojaat qilinganlardan olingan namunalar virusologik laboratoriyalarda tekshirilyapti. Faqat kuni kecha 7300 dan ko'proq virusologik tekshirishlar o'tkazildi. Shunday qilib, koronavirus kasalligi bo'yicha epidemik vaziyat murakkablasha boshlagandan beri 325 mingdan ko'proq koronavirus kasalligiga laboratoriya tekshiruvlari o'tkazilgan. Hurmatli yurtdoshlar, karantin tadbirlari davom etyapti. Birmuncha yengilliklar va imkoniyatlar paydo bo'ldi. Bu degani biz karantin tadbirlarini buzishga haqqimiz bor degani emas. Har birimiz mas'uliyat bilan yondashishimiz kerak. Hozir bizning zimmamizdagi mas'uliyat keyinchalik epidemik barqaror vaziyat yuzaga kelishi bilan namoyon bo'ladi degan umiddamiz. Shunday ekan, har biringiz mas'uliyatni to'liq his qilgan holda ish tutishingiz kerak bo'ladi. Har birimizning harakatimiz axir oqibat epidemik vaziyatni barqarorlashuvi yo murakkablashuvida namoyon bo'lishini esdan chiqarmasligimiz kerak.